Baxtiyor Mahanbetov, ustoz, doktor D'ning suhbatlarini eshitsa bo'ladimi yoki jinsiy tarbiya haqida dinda batafsil aytilganmi? Xo'p, doktor D'ning suhbatlarini men eshitmaganman, lekin diniy ma'lumotlar to'g'risida u kishining bir ma'lum bir ustozdan ilm olganligi, din ma'nosida u kishining suhbatlaridan halol harom masalasiga tegishli mavzularda fatvo olsa bo'ladimi degan savollarga javob bera olmayman, chunki u kishining din shariat nuqtai nazaridan ta'lim olganligi to'g'risida menda ma'lumot yo'q. Lekin uni mutaxassisligi o'sha jinsiy muomalalar to'g'risidagi mutaxassisligida ilm o'qigani, sohalari, kasbi, tajribasi shuni asosida bo'lganligi uchun kasalliklar ma'nosida ularga bo'lgan shifo muolaja ma'nosida murojaat qilish balki to'g'ridir. Halol harom masalalarida albatta ahli ilmlardan, peshvo imomlarimizdan maslahat olish kerak bo'ladi.